Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar hamda obunachilar. Mana karlik baran quyonchalarimiz sotuvga chiqdi. Xudo xohlasa, kimga qiziq bo'lsa, shu nomerlarga telefon qilaveramiz. 782 11 22 93 lik. Kimga kerak bo'lsa, quloqlari уже tashlashni boshlagan, tashlaydi, bir haftalarda tashlab bo'ladi inshaalloh. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Adashmasam, uchta самка, bitta erkak bo'lsa kerak. Uchta самка, bitta самец adashmasam. Juda chiroyli chiqqan, tumshuqlari ham, hamma yo'q juda zo'r kelgan quyonchalarimizni. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bitta layk bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat.